Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Ramzan Qodirovning nechta turmush o'rtog'i va nechta farzandlari bor? Bu savolga ushbu video lavhamiz orqali javob topishingiz mumkin. Ramzan Qodirovning shaxsiy hayoti haqida Chechenistonga kelgan turistlar juda ham ko'p savol berishadi. Turistlar tomonidan eng ko'p beriladigan 3 savolga Chetour sayyohlik agentligi asoschisi Sergey Viruk javob berdi. Demak, Ramzan Qodirovning nechta xotini bor? Bu savolning javobi ko'p insonlarni hayratga soladi. Ramzan Qodirovning turmush o'rtog'i faqatgina Mitni Qodirova. Uning boshqa xotinlari yo'q. Ramzan Qodirovning nechta farzandi bor? Bu savolning javobi ham ko'p insonlarni hayratga soladi. Ramzan Qodirovning 12 nafar farzandi bor. Ulardan 2 nafari asrab olingan. O'g'illari Ahmad, Zedimxan, Adam, Abdullah. Qizlari Ayshat, Hadijat, Hutmat, Tabarik, Ashura, Eyshat. Asrab olingan farzandlari 2 nafar. Ramzan Qodirov davlatni adolatli boshqarishi bilan butun dunyoga taniqlidir. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun qadrlidir. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat.